assalomu alaykum amerika va jahondagi ba'zi xabarlar tafsiloti bilan amerika ovozining vashingtondagi studiyasidan men odil rozaliyev efiopiyaning oromiya rayonida yillik madaniy tadbir qonga belandi odamlarning harbiylar bilan to'qnashuvi natijasida 52 odam o'lgan voqea poytaxt addis abebadan 40 kilometr narida joylashgan bishoftu shahrida ro'y berdi xabarlarga qaraganda tomoshabinlar asosiy notiqning ma'ruzasiga norozilik bildirib davlat bayrog'ining sahna yoniga qo'yilishiga qarshi chiqqan bir guruh yoshlar sahnaga chiqib bayroqni olib tashlashga uringan biroq qo'riqchilar ularni do'pposlay ketgan askarlar ko'zni yoshlantiruvchi gaz qo'llashga majbur bo'ldi olomon vahimaga tushib turli tarafga qocha boshladi ba'zilar yaqin atrofdagi chuqurlarga tushib nobud bo'lgan rasmiylar 52 odam guvohlar esa kamida 100 kishi o'lganini aytmoqda oromiya rayonida yashovchi oromo xalqi federal hukumat bilan chiqisha olmay keladi mintaqa yetakchilari kengroq muxtoriyat talab qilmoqda pokistonda o'nlab yil yashagan afg'on qochqinlari bmt markazida navbatda turib repatriatsiya etilishiga umid qilmoqda afg'onistonda ko'p yillik urushdan qo'shni mamlakatga qochgan xalq pokistonda ham og'ir hayot kechirdi mahalliy aholi va politsiya zug'umiga uchradi bmt favqulodda yordam sifatida yurtiga qaytishni istagan har bir qochqinga dori darmon va 400 dollardan pul bermoqda bmt rasmiylari minalarga to'la mamlakatda odamlarni xavfsizlik haqida treningdan o'tkazyapti vengriya aholisi ko'pchilik ovoz bilan yakshanba kungi referendumda migrantlarni qabul qilish kvotasini rad etdi bosh vazir viktor orban hukumati tashabbusi bilan o'tgan ovoz berishda vengriyaliklarning 98 sakkiz foizi yevropa ittifoqi -e belgilagan kvotaga qarshi chiqdi orbanning o'zi bir yuz oltmish ming migrantni tashkilotga a'zo mamlakatlar bo'ylab taqsimlash rejasiga e'tiroz bildirib kelgan vengriyaga salkam bir odamni qabul qilish yuklangan gap vengriya kelajagi haqida ketmoqda madaniyatimiz kelajakda qanday bo'ladi turmush tarzimiz nasroniy qadriyatlarimizga nima bo'ladi endigina oyoqqa turgan iqtisodiyotimizgachi deydi bosh vazir biroq referendumda salkam sakkiz butun o'ndan uch million saylovchining 50 foizdan kami qatnashgani bois uning natijasi bekor qilinishi mumkin yakshanba kuni kolumbiyada ham referendum o'tkazildi saylovchilarning yarmidan sal ko'prog'i hukumat va marksist isyonchilar o'rtasida imzolangan tinchlik bitimini rad etdi prezident xuan manuel santos tinchlikni o'rnatish niyatidan qaytmasligini bildirdi No me rendiré. farzandlarimizga tinch mamlakatni qoldirishni istasak shu yo'ldan ketishimiz kerak va men prezidentlik muddatimning oxiriga qadar harakatlarimni to'xtatmayman dedi u kolumbiya inqilobiy qurolli kuchlari tashkiloti rahbari rodrigo londono ham bitimdan voz kechmoqchi emas harakatimiz tinchlikka sodiq tinch kelajak uchun qurol o'rnida so'z kuchidan foydalanish ahdidan qaytmaymiz tinchlikni orzu qilayotgan kolumbiyaliklarga gapim shuki bizga ishoning tinchlik g'alaba qozonadi dedi isyonchilar yetakchisi bitim tarafdorlari referendumda ovoz berganlarning qirq to'qqiz butun o'ndan yetti foizini qarshilar esa ellik butun o'ndan ikki foizini tashkil etdi qarshilar siyonchilar bilan murosa qilmoqchi emas ularning hukumatga kirishiga e'tiroz bildiryapti ular nazarda siyonchilar jinoyatchi bo'lib jazoga tortilishi zarur tinchlik bitimi shartlariga ko'ra isyonchilar qurollarni tashlab normal hayotga qaytadi amnistiyaga tushadi harakat siyosiy partiyaga aylanib saylovsiz qonunchilik organiga kirish imkoniga ega bo'ladi kolumbiya sobiq prezidenti alvaro uribe bitimga qarshi va referendumdan oldin aholini hujjatni rad etishga da'vat etib kelgan hukumat siyon va siyonchilar o'rtasida 52 ikki yil davom etgan urush natijasida ikki yuz yigirma ming odam nobud bo'lgan millionlab kolumbiyaliklar uyini tark etishga majbur bo'ldi kolumbiya inqilobiy qurolli kuchlari changalzordan turib harakatlangan kokayin savdosi bilan shug'ullanib garov puli olish maqsadida siyosatchilar va xorijliklarni o'g'irlagan muzokaralar so'nggi to'rt yil kubada kechgan aqshda prezidentlikka davogar ikki asosiy nomzod navbatdagi teledebatga hozirlik ko'rmoqda new york times gazetasiga ko'ra tadbirkor donald tramp 1995 yilgi soliq deklaratsiyasida 916 million dollarlik zarar ko'rganini ko'rsatgan bu esa unga keyingi 18 yil davomida federal soliq to'lamaslikka imkon berdi soliq sohasi ekspertlari buning qonunga xilof joyi yo'qligini tramp soliq kodeksidan unumli foydalanganini aytadi nomzodning yuristlari uning roziligisiz soliq haqidagi ma'lumotlarni oshkor etgani uchun gazetani sudga bermoqchi amerika ovozi bugun sizlar uchun tayyorlagan xabarlar to'plami mana shulardan iborat men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling